Dilana. Assalomu alaykum tog'a. Va alaykum assalom. Kejiyam. Senga savollarim bor. Tayyorman tog'ajon. Barakalla. Diqqat qil. Robbing kim? Robbim Alloh. Dining nima? Dinim Islom. Payg'ambaring kim? Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Islomning 5 ta ustuni nima? Iymon, namoz, zakot, roza, haj. Bir kunda necha mahal namoz o'qiladi? 5 mahal. 5 mahal namoz qaysilar? Bomdod, peshin, asr, shom, xufton. Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qaysi kitobni nozil qilgan? Qur'on. Birinchi payg'ambar kim? Odam alayhissalom. Oxirgi payg'ambar kim? Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Musa alayhissalomga qaysi kitob nozil bo'lgan? Tavrot. İsa alayhissalomga qaysi kitob nozil bo'lgan? Injil. Davud alayhissalomga qaysi kitob nozil bo'lgan? Zabur. Olovda yonmagan payg'ambar kim? Ibrohim Halilulloh. Alloh bilan gaplashgan payg'ambar kim? Musa kalimulloh. Mo'jiza bo'lib tug'ilgan payg'ambar kim? Iso alayhissalom. Kema yasagan payg'ambar kim? Nuh alayhissalom. Baliq yutib yuborgan payg'ambar kim? Yunus alayhissalom. Qaysi payg'ambar jannatdan kelgan qo'chqorni qurbonlik qilgan? Ibrohim alayhissalom. Qaysi payg'ambarning mo'jizasi tuya bo'lgan? Solih alayhissalom. Qaysi payg'ambarning mo'jizasi hassa bo'lgan? Musa alayhissalom. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning otalari kim bo'lgan? Abdulloh. Onalarichi? Amina. Bobolarichi? Abdulmuttalib. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qaysi qabiladan bo'lganlar? Quraysh qabilasidan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning 4 mashhur sahobasi kimlar? Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali roziyallohu anhum. Qur'onda nechta sura bor? 114 ta. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qachon tug'ilganlar? Milodiy 571 yilda. Namoz vaqti kirganda nima aytiladi? Azon. Farz namozni boshlashda nima aytiladi? Iqoma. Birinchi nozil bo'lgan oyat qaysi? Iqro. Birinchi nozil bo'lgan sura qaysi? Alaq surasi. Eng uzun sura qaysi? Baqara surasi. Eng qisqa sura qaysi? Kafsar surasi. Allohning nechta ismi bor? 99 ta. Namoz o'qish uchun eng oldin nima qilish kerak? Tahorat. Qiblamiz qayer? Kabatulloh. Kabatulloh qayerda? Makka-i Mukarramada. Payg'ambarimizning ravzalari qayerda? Madinai Munavvarada. Roza qaysi oyda tutiladi? Ramazon oyida. Musulmonlar nima deb salom beradi? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Musulmonlar salomga nima deb alik oladi? Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Aksa urganda nima deyish kerak? Alhamdulillah. Aksa urib alhamdulillah degan odamga nima deyish kerak? Yarhamukalloh. Har bir ishni nima deb boshlash kerak? Bismillahirrohmanirrohim. Bomdod namozi necha rakat? 2 rakat sunnat, 2 rakat farz. Peshin namozicha? 4 rakat sunnat, 4 rakat farz, 2 rakat sunnat. Asr namozi? 4 rakat farz. Shom namozi? 3 rakat farz, 2 rakat sunnat. Xufton namozicha? 4 rakat farz, 2 rakat sunnat, 3 rakat vitr. Qur'ondagi birinchi sura qaysi? Fotiha surasi. Ramazonda ertalab nima qilinadi? Saharlik qilinadi. Ramazonda quyosh botganda nima qilinadi? Iftorlik qilinadi. Roza tutganda nima bilan iftorlik qilish sunnat? Xurmo bilan, suv bilan. Ovqatni qaysi qo'l bilan yeyish sunnat? O'ng qo'l bilan. Barakalla. Men bilaman-da shunaqa. Voy bilag'oni. Ushbu savol-javobni sizlarga ham ilindik. Sizlar ham do'stlaringiz, oilangiz, farzandlaringiz bilan buni baham ko'ring.